alaykum. Dunyoda ro'y berayotgan eng muhim xabarlar tafsiloti bilan studiyada Zebinso Saparboyeva. Bugun dasturimizda Ukraina dronlari ilk bor Rossiyaning Kirov viloyatiga hujum qildi. Yevropa ittifoqi Isroilning ikki vaziriga sanksiya kiritmoqchi. Latviyada ayollarga majburiy harbiy xizmat joriy etiladi. Durov garoy evaziga ozod qilindi. Ukraina dronlari ilk bor Rossiyaning Kirov viloyatiga hujum qildi. Bu haqda The Moscow Times xabar berdi. Dronlar Katilni shahridagi Rosrezervning Zenit zavodi hududidagi rezervuarlarga zarba bergan. Hodisa davomida 4 ta portlash qayd etildi va hozirda 2 ta rezervuar yonayotgani aytilmoqda. Dronlar Sumy viloyatidan uchirilgan. Kirov viloyati gubernatori Aleksandr Sokolovning so'zlariga ko'ra, hujum neft mahsulotlari saqlanadigan idishga qilingan. Ammo qurbonlar yo'q va yong'in kelib chiqmagan. Vietka kombinatiga ham 3 ta dron hujum qilib, ombordagi rezervuarlarni zararlagan. Mahalliy aholi 4 ta portlash ovozini eshitgan. Yevropa ittifoqi Isroilning 2 vaziriga sanksiya kiritmoqchi. Yevropa ittifoqi diplomatiyasi rahbari Jozef Borrell, Isroil moliya vaziri Batsalel Smotrich va milliy xavfsizlik vaziri Itamar Ben-Gvirga nafrat uyg'otgani va inson huquqlarini buzgani uchun sanksiyalar kiritishni taklif qildi. Borrellning taklifi Yevropa ittifoqining 27 mamlakati tashqi ishlar vazirlari sammiti arafasida aytilgan. Smotrich va Ben-Gvir G'azo sektori aholisiga inson parvarlik yordami yetkazib berishni to'xtatishga chaqirgandi. Ben-Gvir shu yo'l bilan Hamasni taslim bo'lishga undashni mo'ljallagan. Smotrich esa Falastin harakati Isroillik garovga olinganlarni ozod qiladi deb umid qilgan. Isroil moliya vaziri G'azo sektorining bunday blokadasini hatto uning 2 million aholisi ochlikdan halok bo'lsa ham asosli deb atagan. Jozef Borrell Isroil vazirlariga qarshi joriy etishni taklif etayotgan sanksiyalar ularning Yevropa ittifoqidagi aktivlarini muzlatish va Yevropa ittifoqiga kirishni taqiqlashni nazarda tutadi. Latviyada ayollarga majburiy harbiy xizmat joriy etiladi. Latviya ayollar uchun majburiy harbiy xizmat joriy etish imkoniyatini ko'rib chiqmoqda. Mudofaa vaziri Andris Prutsning so'zlariga ko'ra, bu o'zgarishlar zudlik bilan amalga oshirilmaydi va 2028 yilgacha joriy etilishi rejalashtirilgan. Vazir bunday qaror qabul qilishdan oldin jamoatchilik muhokamasini davom ettirish kerakligini ta'kidladi. Chunki bu nafaqat siyosiy partiyalar, balki parlament va butun jamiyatni qamrab oluvchi masala hisoblanadi. Bundan tashqari, ayollar uchun harbiy forma, qurol-yarog' va boshqa zarur jihozlarni tayyorlash bo'yicha tayyorgarlik ishlari ham olib borilishi kerakligini aytdi. Durov garov evaziga ozod qilindi. Fransiyada hibsga olingan Telegram asoschisi Pavel Durov 5 million euro garov evaziga hibsdan ozod qilindi. Unga haftada 2 marta politsiyaga kelib turish majburiyati yuklangan holda Fransiyadan chiqishi taqiqlandi. Parij prokuraturasi bayonotiga ko'ra 39 yoshli Durovga nisbatan bir necha jinoyat sodir etganlikda gumon qilinib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ular orasida noqonuniy faoliyat olib borilayotgan platformani boshqarish, hokimiyat organlarining so'rovlariga ko'ra ma'lumot berishni rad etish, pul yuvishda ishtirok etish, bolalarga nisbatan jinsiy jinoyatlar sodir etish hamda giyohvand moddalarning noqonuniy aylanishi va firibgarlikda ishtirok etish kabi jinoyatlar mavjud. Hujjatga ko'ra Durovga qarshi dastlabki tergov Fransiya milliy politsiyasi huzuridagi voyaga yetmaganlar ishlari boshqarmasi ishtirokida fevral oyidayoq boshlangan. Prokuratura ma'lum qilishicha tergovni boshlashga Telegram platformasi tomonidan davlat organlarining so'rovlari bir necha bor e'tiborsiz qoldirilganligi sabab bo'lgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan eng muhim xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.